Opa keladi singlisiniki. Ering nima sovg'a qildi hadi hayitga? Nima olib berdi deydi. Mana qo'l bersin, shuni olib berdimi? Qara ya. Palonchiga mana qo'l beribdi eri deydi. Bo'ldi, qarabsizki, beriga xotin nima qiladi eri kelganda ming'illaydi. Buzilishga sababmi? Buzilishga sabab. Yoki bo'lmasam o'sha tijoratda sherik bo'lib ishlayotgan ikkita musulmonni bittasiga boradida, o'rtalar daromad qana qilib bilasizlar? Senga nima deyolmaydi-da bu yerdagilar. Senga nima foydasi bor buni bilishlikda? Biz o'zimiz ochamiz, inekin kirib keladi bunaqalar. Oradagi foydani qana qilib olasizlar? 70 ga 30 mi? Siz 30% ni olasizmi? Qarang-a, o'zi asosiy ishni o'zi qilar ekansiz. Do'konda kechgacha turar ekansiz, issiq demak, sovuq demak, odamlar har xil asablaringizni o'ldiradiganlar keladi. Qarang-a, 70 ga 30 mi? Bo'lmabdi bu deydi. Desa nariga odam nima qiladi? Sherigi bilan yoqalashib yotadi. Shunaqa odam kelsa, garchi u sizga shirin gapirar, mana aytdik-ku, so'zi asaldan shirin bo'ladi. Sizga men birodar nasihatgo'yman, sizni yaxshi ko'raman Alloh uchun. Men sizni foydangizni aytayapman deb keladida, sekin ichingizga kirib turib fasod yoyib qo'yadi. Menga mehribonlik qilmay qo'ying. Endi pulda hammasi sherigingizniki bo'lgandan keyin 70% oladida. U yerdagi qaramaysizmi? Siz kuysiz, mehnatingizga kuydingiz, bo'ldi. U o'rtaga qo'ygan sarmoyasiga kuyadi. Bu yerdani gapirmaysiz.